hayolni bir joyga jamlash uchun nima qilish kerak mana shu borada men sizlarga bir narsani o'rgatmoqchiman yaxshilab tinglab quloq solib hayotlaringna shuni tadbiq qilinglar bu narsa bizlarga ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlaridan meros bo'lib qolganlar shayx hazratlariga bu narsa naqshbandiya tariqati orqali yetib kelganlar mana shu narsa ya'ni hayolni bir joyga jamlashni uslubi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan boshlangan bu tariqat yo'li hayolni bir joyga jamlash inson vujudini butun vujudini bitta nuqtaga yo'naltira olish o'zini o'zi boshqara olish holati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan naqshbandiya tariqati orqali ya'ni so'flik yo'li orqali bizlargacha yetib kelgan hazratimizni uylariga darsga borganimizda bir o'nta o'n beshta domla bo'ladigan bo'lsak hazrat darsni boshlashdan avval bizlarni hayolimizni butun vujudimizni bir joyga jamlash bir nuqtaga qaratish ya'ni dars dars bo'lyapti jasadimiz o'sha xonada o'tirsayu darsni tinglasau hayolimiz boshqa joyda bo'lsa darsdan foyda yo'q shuning uchun hazrat aytadilarki naqshbandiy tariqatida har doim hayolni jamlash uchun quyidagicha mashq qilinadi shu narsani hozir ado etamiz keyin darsni boshlaymiz deb qo'limizga tasvehni olganimizdan keyin aytadilar chuqur nafas olasizlar chuqur nafas olib qancha chuqur nafas olincha shuncha yaxshi keyin nafasni to'xtatasiz nafasi chiqarmasdan turib til bilan emas qalb bilan qalb bilan hozircha zikr qilolmasangiz hayolan o'ttiz uch marta olloh alloh alloh deb qaytarasiz nafas chiqarmaysiz o'ttiz uch martadan keyin nafas chiqarasiz yana bir marta chuqur nafas olasiz yana alloh alloh deb nafas chiqarmasdan takrorlaysiz shu narsani uch marta takrorlab yuz martaga yetkazasiz ana shunda ko'zingizni yumib oling iloji bo'lsa yoki ko'z yummasangiz bitta nuqtaga qarating o'sha nuqta sizni qalbingiz bo'lsin qalbingizga qarab turib ollohni zikr qiling qalban zikr qiling hayolan zikr qiling boshqa barcha narsani unuting ana shunda siz alloh bilan yolg'iz qolgan bo'lasiz u zikrni qilgandan keyin mabodo hayolingiz jamlanmadi hanuz siz bu holga yetib kelmagan ekansiz endi esa nafasni yana chuqur oling nafasni chuqur olingda istig'for ayting azim la ilaha al hayyul qayyum ilayh yoki bunga nafasingiz ko'p yetmaydigan bo'lsa nafasni chuqur olib turib va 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 astogfirullohitbi til bilan emas qalb bilan ayting tilni qimirlatmang til umuman harakatga kelmasin butun vujudingizni qalbingizga qarating nazaringiz ham qalbingizga qarasin yoki ko'z yumuq tursin hayolingiz jamlanadi butun dunyoni tashvishlarini unutasiz butun borlig'ingiz darsga tap tayyor bo'ladi yoki ma'ruzani eshitishga tap tayyor bo'ladi u qaysi dars bo'lishidan qat'iy nazar nafaqat diniy fanlar oddiy algebrani o'rganmoqchisiz siz mutaxassissiz yoki talabasiz yoki kimyo ilmini o'rganmoqchisiz tabiat ilmini o'rganmoqchisiz farqi yo'q manfaatli ilmmi albatta bu ibodat bo'ladi ana shu ibodatga kirishdan avval biz o'zimizni butun vujudimizni bitta nuqtaga qarata olishlik mashqini bajarib turib keyin kiradigan bo'lsak ayni muddao bo'ladi va bu o'zini albatta samarasini beradi mana shu narsani hayotlaringni sinab ko'ringlar namozga kirishdan avval ham ikki daqiqa oldin kelib namozga o'tirib qiblaga yuzlangan holda tiz cho'kib o'tirgan holda hech kim bilan ishlaring bo'lmasin u yoq bu yoqqa qaramanglar zotan u yoq bu yoqqa qarashda savob yo'q kimdidir tomosha qilib o'tirishsa savob yo'q siz allohning baytiga kirib keldingiz ollohni mehmonisiz mezbonga beodoblik qilmang mezbon olloh taolo ollohni huzuriga kirib keldingizmi baytiga alloh bilangina mashg'ul bo'ling allohni zikri bilangina mashg'ul bo'ling tiz cho'kkan holda qiblaga qarab o'tiringda namoz boshlangungacha shu zikrni qiling butun vujudingizni namozga tayyorlang ana undan keyin imom namozni boshlaganda allohu akbar namozga kirishar ekansiz inshaalloh hayolingiz bo'linmaydi lekin albatta bu birinchi martani o'zida sodir etilmasligi mumkin bir necha marotaba mashq qilasiz takror takror mashq qilasiz bordiyu erisha olmadingiz lekin o'sha zikrni savobiga erishgan bo'lasiz baribir erishaolmadimku deb noumid bo'lmang chunki olloh buni hammaga ham muvaffaq qila olmaydi qilavermaydi ya'ni olloh qilaman desa qiladi lekin bu sinov dunyosi hamma ham bunga muvaffaq bo'lavermaydi ammo o'sha zikrni qilganingiz baribir savobini olasiz